O'rtoqlar, sizlar uchun Toshkentning Kinnigidan, Huvaydodan 3 xonali 102 kvadratli uy topib qo'ydim. Mebel, texnika hamma sharoiti bilan sotuvga qo'yildi. O'rtoqlar, tayyor uyimizni mana remontlariga bitta baho berib o'tib ketasizlar. Hozir bu mehmonxonada turibmiz. Hamma sharoit bor. Endi hozir bolalar yotoqxonasiga o'tamiz mana. Ko'rishimizga mana qilib katta shkaf qilib qo'yilgan. Bu yerda ham oynasi bor, bu yerda ham oyna bor. Mana bitta baho berasizlar. Bu yerdan G sifatida balkonimizga chiqiladi. Endi keyingi xonalarga o'tamiz. Bu yerda podyezddan kirish eshigimiz mana chiroyli qilib oynalar qilib qo'yilgan. Bu yerda bo'lsa hojatxona va yuvinish xonamiz joylashgan. O'rtoqlar, endi bu xonada oshxonamiz. Ham qaranglar. O'rtoqlar, bitta baho beringlar. Men brend ko'ryapsizlar, Avalon. Hamma texnikalar Avalon qo'yilgan. Mana bu narsaga $5000 ketgan ekan o'rtoqlar. Mana oshxonamiz. Endi oxirgi xonamiz. Bu yerda kattalarimiz uchun yotoqxona. Kiruvchimizga mana shunaqa shkaf qo'yilgan kiyimlarga. Mana bitta baho beringlar bu yotoqxonaga. Eng qiziq joyi ham ko'rasizlar. Buning ichida o'zini sanuzuli bor. Mana bu yoq shkaflar qilingan. O'rtoqlar, uyimizning narxiga keladigan bo'lsak, 180 ming so'rashyapti uy egalari. Realni klientga realni tushib berishadi, joyi kelib gaplashiladi. Telefon nomerlari videoning tagida bo'ladi. O'rtoqlar, bu uyimiz Olmazor tumani Huvaydo to'yxonasining yonginasidagi Novostroykada joylashgan. G'ishli dom.